Akamiz mana kelishdi, Marlondan bizni ko'rib kelishdi, Instagramimizga a'zo bo'lishgan ekan. Mashinalarni polностью ходовой qilib berdik. Общий summasi 500 ming so'mdan oshdi, yana 1,5 million atrofida bo'lgani uchun akamiz o'yinimiz ishtirokchisiga aylanishdi. Aka, sizga taklif qilamiz. Shartlarni bir qator tushuntirib o'taman. Sizga pul taklif qilamiz. Aka, pulni yoki sirli qutining ichidagi narsadan deyman. Sirli quti desiz, xohlasam yana qo'shishim mumkin pul, xohlasam sirli qutini ochishim mumkin. Pul desiz pul, ichidagi narsa desiz, ichidagi narsani olasiz. Aka, sizga pul taklif qilaman. Sirli qutini ochmasligimiz uchun 5 ming so'm pul taklif qilaman aka. Sirli quti yoki 5 ming so'm pul. Qutini sinab ko'ramiz. Omadimizni sinab ko'ramiz. Bo'ldi. Aka, men sizga 55 ming so'm qildim aka. Sirli quti yoki pul. Qutini bir omadimizni sinab ko'ramiz, omadlimiz. Bundan oldingi akaga 10 ming so'm pul chiqdi xolos. Pul 55 ming yoki sirli quti? Yo'q, sirli qutini sinab ko'ramiz. Sirli qutini sinab ko'ramiz, omadimiz. Yo, bitta ko'rib olaman aka. Nima qo'yganimga meni esimda yo'q, nima qo'yganim. Aka, men sizga yana 100 ming so'm qo'shdim, 155 ming so'm bo'ldi. Sirli quti yoki pul? Mayli, sirli qutini o'ylab ko'ring, zajim chiqib qolishi mumkin. Mayli, endi omadimizni sinab ko'ramiz. Bo'ldi, sirli qutida qolasiz. Sirli qutida qolamiz. Akamiz 155 ming so'm pulni rad qilishdi, sirli qutini tanlashdi. Mana xudo xolasa hammani ko'zini oldida ochamiz. Sirli qutimiz ichida salon himsiskamiz chiqdi. Aka, tabriklaymiz. Endi omadda bu. Omad. Qopqon yo'qolasiz. Sog' bo'ling aka, rozi bo'ling. Yaxshi kunlarda ishlating. Xudo inshaalloh. Sog' bo'linglar. Sizlarni ham ishtirok etishga taklif qilamiz, kelaverasizlar. Kelasizlar. Manzilimiz aniq, manzillarimiz tomonlarda. Bo'ldi.